Ko'rsatdi, скоро конец света. Ебичур, baby, kerak emas endi dieta. Нет, это не шутка, ой, ты моя детка. Когда будешь со мной, все будет четко. Ko'rishardu редко, san bilan красавица. Oxir zamon kelyapti, hamma shokda столица. Afsus yo лестница, u dunyoga chiqishga qanot yo'q, ikkalamizda ham osmonga uchishga. Yurak bor sevishga, sevish biza buyoqda. Baxtli bo'larmiz balkim ikkalamiz u yoqda. To'y qilamiz do'zaxda, успеть qilmadi bu yerda. Zo'r bo'ladi to'yimiz, tanishlarim ko'p o'tdi. Yig'lab turma bir chetda, mani qo'rqoq asalim, manga shaytonchalar tug'ib beradigan go'zalim. Sani yomon sog'indim, yonimga kel shartta. To'yib bag'rimga bosing, sani oxirgi marta. Вот, baby, конец света. Закрой глаза, наверху комета. Прижмись, все будет заебись. Смотри, уже апокалипсис. Вот, baby, конец света. Закрой глаза, наверху комета. Прижмись, все будет заебись. Смотри, уже апокалипсис. Yerga kelib urilarmish qanaqadir asteroid. Kimga kerak hozir qo'lingdagi Android? Endi не стоит bu Samsung degan лопата. Даже parchalanib ketar shaharda shuncha xata. Tushunmay qoldim чё-то, qayerdan keldi bu xabar? Hayronman, bu xabarni tarqatdi qaysi avatar? Mayliki, bu safar haqiqatan ham uchamiz. Ajralib ketmaslik uchun bir-birimizni quchamiz. Esingdami, ikkalamiz davtra ichib chakardi. O'sha payt hayotda emas, faqat xayolda uchardi.